Kriminogen vaziyat og'ir mahallalarni toifalarga ajratish va jinoyatchilikka qarshi kurashish mexanizmlarini samarali tashkil etishdan ko'zlangan maqsad eng og'ir va nizoli vaziyatlarning huquqbuzarlikka aylanishiga yo'l qo'ymaslik uchun buni mahallalarning o'zidayoq bartaraf etishdir. Buning uchun albatta profilaktik targ'ibot tadbirlari samaradorligini oshirish muhim sanaladi. Xususan huquqbuzarliklarni mahallabay tarzda qizil, sariq, yashil toifalarga ajratish manzilli profilaktikani qaysi hududdan boshlash kerakligiga oydinlik kiritadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Dehqonobod tumani sudining navbatdagi sud majlisi tumandagi qizil hudud deb topilgan mahallalarda bo'lib o'tdi. Bu jinoyatga oilaviy kelishmovchilik bo'lib, shuni yuzasidan shunday sudebni bo'lib qoldim-da. 2023 yil 5 yanvarda hukm o'qilgan. Shuni aytganim, qilgan odam baribir aybsiz qolmas ekan. Boshqalarga ham aytmoqchimanki, men o'rnak bo'layin. Hamma bilib o'ylab gapirsin, bilib o'ylab qadamini tashlasin. Aholini, xususan yoshlarni jinoyat va uning oqibatlaridan xabardorlik darajasini oshirish ham ustuvor vazifalardandir. Bo'lib o'tgan sud majlisida probatsiya nazoratida turgan bir guruh mahkumlarni muddatidan ilgari shartli ozod qilish xususidagi taqdimnomalar muhokama qilinar ekan. Jinoyatning keltirib chiqargan sabablar va uning oqibatlariga alohida to'xtalib o'tildi. Shuningdek, mahkumlarning jazoni ijro etish qoidalariga qay darajada amal qilganlik masalasi ham e'tibordan chetda qolmadi. Ilgari bobomdan qolib ketgan ov quroli bobomni qolgan edi. Qo'rqib topshirilmadim, qo'rqib. Qilgan ishimdan pushaymonman. Ikkinchi qaytarilmaydi. Sud davomida probatsiya nazoratida turgan 9 nafar mahkumga nisbatan kiritilgan taqdimnomalar qanoatlantirildi. Shuningdek, ularga qayta jinoyat sodir etmaslik va javobgarlikning og'irlashishi xususida tushuntirishlar olib borildi. Dehqonobod tumanida o'sha 4 ta qizil hududga tushgan mahalla fuqarolar yig'inlari mavjud. Mana shu mahalla fuqarolar yig'inlaridan ikkitasi, ya'ni O'zbekiston va Istiqlol mahalla fuqarolarining hududida bugun o'sha sayyor sudda o'tkazildi. Bundan tashqari qonunchilik borasida aholiga tushuntirish ishlari olib borildi. Endi aynan bu hududlarda ushbu toifadagi ishlarni sayyor sudlarda ko'rishdan maqsad avvalambor jazo muqarrarligi bu aholiga o'sha bevosita ochiq ko'rsatilib o'tildi. Ta'kidlash kerakki, bu kabi amaliyotlar aholida sud, jinoyat va uning oqibatlari xususida yaqqolroq tushuncha uyg'otmasdan qolmaydi. Hech bo'lmaganda o'ylab qadam bosishga undaydi. Bu esa mahallalarda kelgusida sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olinishida muhim ahamiyat kasb etadi.